Bugun ishim ko'p bo'lgani uchun ertalab voqli uydan chiqib ketdim. Ishxonaga borib planlarimni yozib, ko'rish kerak bo'lgan mijozim bilan ko'rishib, avtomatikalar haqida to'liq ma'lumot berdim. Bugungi sinfga bo'yicha texniklarimizga ma'lumot berib, obyektga kuzatib bordim. Mijozimizning darvozalarini, zamirlarini olish uchun yo'lga chiqdim. Birinchi o'rinda mijozimizning darvozalari qatga ochilishlarini, og'ir yengilliklarini, graduslarini hammasini inobatga olib, qaysi avtomatikamizni to'g'ri kelish haqida ma'lumot berdim. Avtomatikamizning qatga qotirilishlarini ham ko'rsatdim. Mijozimizga ma'qul keldi. Zamirimni tugatib, bolani oldiga obyektligini olib keldim. Bu obyektimizda seksionniy darvozalarini ham, avtomatikalarini ham o'rnatib beramiz. Texniklarimiz panellarning razmeri, kачестволari bo'yicha to'liq ma'lumot berishdi. Bu kottejniy garadokimizga 10 ta seksionniy darvozani har bittasini texniklarimiz detallariga ahamiyat berib, качественный qilib o'rnatib berishyapti. Bitib bo'lgan darvozamizni mijozimizga topshirishimizdan oldin o'zim yaxshilab tekshirib oldim. Tayyor bo'lgan darvozamizni garantiyli talonlari bilan mijozimizga topshirib oldik. Ularga hammasi ma'qul keldi. Shu bilan bir kunlik ish kunimizni ham tugatib oldik. Sizlar ham shunaqa qiziqarli kontentlarni o'tkazib olmasligingiz uchun bizga obuna bo'lib qo'yinglar.